Aka, mana kola nechi pul? 10 000 so'm, aka. Aka, 5 mingga bermaysizmi? Yo'q, 5 ming berdim, aka. O'zi qarzlaringiz ko'payib ketdi. 5 ming berib, qolganini temir daftarga yozib qo'ying, aka. Ko'payib ketdi, yoping undan ko'ra, aka. Boshqa pulim yo'q-da. Yo'q, 5 ming bera olmayman. Xo'p, ukam, charchamayapsan? Muzdek kolalaringdan bormi? Bor, aka. Bola, voh, muzlab turishdi mana buni. Nechi pul? 10 ming so'm, aka. Mana ukam. Aka, kola muzdek ekanmi? Ha, muzdek kola. Bitta ko'tarishda ichib yuboraman. Hamma qoyil qolaveradi, aka. Ishonasizmi? Icholmaysanmi odam? Bo'kib qoladi-ku, nima bo'lsa. Aka, keling garovniymiz, 5 mingdan garovniymiz, aka. 5 mingdan yutqizib qo'yasan, ukam. Gapir, gap. Bo'ldi mana. Bo'l, aka. Ich. Ha? Gap gap, a? Gap gap. Siz guvohsiz. Mayli, aka. Voy, voy. Voy, aka. Voy, muzdek ekan. Ha, chiqar 5 ming deymiz. Men aka, Endi og'zingdan ichding o'zingga buni, yutqizding-ku. Rahmat. Mayli, sog' bo'ling. Ha, mayli. Eplasang o'ynamaysanmi garovni? Shuni hozir men yutdimmi, yutqizdimmi?